Mana biz aytilgan manzilga xonadonimizga kirib bordik. Assalomu alaykum. Hola, yaxshimisiz? Sog'omon. Ko'chaman o'tiribsizmi? Rahmat. Yaxshimisiz? Murojaat bo'yicha keldik, hola. Bu bizga murojaat bilan chiqishgan edi Jamila xonim. Ha. Assalomu alaykum. Assalom. Opa, yaxshimisiz? Rahmat. Sizlarga murojaat qilgandim. Murojaatimdan maqsad men Sultonova Jamilaxon 1987 yilda Farg'ona viloyati Rishton tumani O'rat qishlog'ida tug'ilganman. Hozir Qo'rg'oncha qishlog'iga turmushga chiqib ketganman. Va yana bir necha yillardan beri mana shu og'ir xastalik bilan chalinib qolib, jigar sirrozi kasalligiga uchradim. Yana onamnikidaman. Shu meni murojaatimdan maqsad Hindiston davlatiga borib operatsiya qildirib kelish deyishyapti. Bir necha doktorlarda yotib, ko'rsatmagan joylarim, yotmagan shifoxonalarim qolmadi. Toshkentlargacha bordim, oxirgi chora bu operatsiya deyishyapti. Buni birdan bir yo'li jigar sirrozini operatsiya ekan, qorinda suv to'planyapti. Oyoqlarim shishyapti. Behush holatlarda reanimatsiyalarga tushib qolyapman. Bir oyda 3 martadan juda ham qiynab qo'ydim oilalarim deya. Bolam deyam, baxtimga bolam. Baxtiga sog' bo'lay. Akalar, iltimos, qo'llaringdan kesa oz-ozdan tashlab menga yordam beringlar. Chetda yurgan akalarim, opalar, iloji bo'lsa yordam qo'lini cho'zinglar. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Menga birni bersalaring, Alloh sizlarga mingni bersin. Ilohim, o'zim shifokor bo'lib ishlardim. Bu dardga qanday chalinib qoldim bilmayman. 8 yil bo'lyaptiki mana shu dard bilan olishaman. Hammasida birdek javob, doktorlar shu oxirgi yo'li bu operatsiya deyapti. O'zi bir donagina akam bor. Shu menga jigarini ko'chirib o'tkazish uchun donorlikka rozi bo'ldi. O'sha davlatlarga borib, jigarimda operatsiya qildirib kelmoqchiman. Bu juda katta mablag' ekan, 33 ming AQSh dollar so'rashyapti. Biz ko'chada qolsagan buncha pul topolmaymiz. Rahmat Ashir, ihson qilganlar, yordam qilayotganlar, mahalla kuy, qarindosh urug'lar, hammalaringdan mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Roziman, hammalaring berganlaringga sizlar ham rozi bo'linglar. Hech bo'lmasa qo'llaringdan kelmasa duo qilib qo'yinglar. Juda qiynalib ketdim, mana shu bolam baxtiga sog' bo'lsam bo'ldi. Juda katta mablag' ekan bu. O'zi davolansam ham ko'p mablag' ketib qo'yapti. Qiynalib qolishyapti. Uydagilar ham, bu uydagilar ham. Juda qiyin holatga tushirib qo'ydim. Oilamni mahalla kuydan ham rahmat. Shu ihson qilganlaring uchun Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bolajonim baxtiga sog' bo'lib ketishni xohlayman. Kechalari qiynalaman, mana shu bolani uyg'otaman. Ikkovlarimni qiladi mana shu bolaga o'rgatib qo'yganman. Kechalari jonim og'riydi. Boshim bolam turib ikkovlimni qiladi. Ikkov olmagan kunim yo'q. Do'xtirda yotaveraman, berkib ketdim. Oxirgi chora shu Hindistonga borib operatsiya qildirib kelsam, shu dardlardan qutulsam.
Yaxşı günlərində qaytaraman, Allahım. Yıkmaz, yordan birilər. Jenim ham juda qiynalib ketdi. Katta kelin, katta oilaga tushdim. 6-chi kelin bo'lib tushdim. Kinchi kelinman, buvimning xizmatini qila olmayapman. Buvim qarib qoldi. Juda qiyin holatga qo'yib qo'ydim oilam deya. Mayli, joni sog' bo'lsa bo'ldi deb mana shu uyga jo'natishvaryapti. Masitda yotib, oy oylab shitlarda qop ketyapman. Men ham yoshman, o'zimni uyimga ketkim keladi. Juda ham qiynalib ketdim. Akalar, iltimos, opalar. Allohimdan qaytsin. Mendan qaytmasa, Allohdan qaytsin. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Avvalambor sizlarga sihat salomatlik, uzoq umr, uzoq ish tilab qolaman Allohdan. Meni birdan bir maqsadim shuki, shu farzandim Jamilaxon yaxshi yurib, yaxshi turgan yoshlik paytlarida men ham orzulari bo'yicha o'qitdim, shifokor qildim, banisalarda ishladi, turmushga uzatdim. Turmushida bir nafar farzandli bo'ldi. Yaqin oralarda shu tez-tez og'rib qoladigan bo'lib qoldi. Yotmagan banisalari qolmadi. Toshkentga olib borib davolatdim. Qo'qonga olib borib davolatdim. Farg'onaga olib borib davolatdim. O'zimiz Rishton rayonida davolandi. Har qancha dori-darmonlar osinib bo'lmaydigan bo'lib Naftimi degan bu boryapti. Endi birdan bir chorasi shu ekanki, Hindiston davlatiga olib borib buni jigar o'tkazishimiz kerak ekan. U jigar o'tkazish oson narsa emas ekan. Men hamma yo'g'imni sotgan davrimda ham qarindosh urug' mahalla ko'y. Hamma-hammalar yordam bergan davrda ham uncha pulni qilolmayman ekan. Endi buni bolasini baxtiga yaxshi qilishim kerak, turmushiga yaxshilab qaytarib berishim kerak niyatim. Buni oilasiga ham qiyin bo'lib qoldi. Olib kelaman, uyda dori-darmon qilamiz, qaraymiz, boshqa qilamiz. Uyga kim borgisi keladi, yosh ekan yashagisi keladi, farzandini bag'riga bosgisi keladi. Elimizdan, yurtimizdan, sahot besha insonlardan yordam so'rayman. Birdan bir maqsadim mana shu qizni oyoqqa turgizish. Chet yo'lda yurgan farzandlarim, ukajonlarim, shu opalarimga o'z-o'z yordam beringlar. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bizga birni bersalaring, sizlarga tumanni bersin. Alloh hech bo'lmaganda sizlarga jannat eshiklarini so'rayman yurtdoshlarim. Yordam beringlar, iltimos. Birdan bir donagina akasi bor. Jigarini ko'chirib sinisiga bermoqchi. U bolamda ham hayot yaxshi bo'lsin, kelajakda farzandlari bor. Oilasi bor uni ham. Allohdan so'rayman avvalam bor. Qolursa xalqdan so'rayman. Duo qilib turinglar. O'sha bolam ham bolalarini baxtiga yaxshi bo'lsin. Menga qiyin bo'ldi ikki farzandni Hindistonga jo'natib qo'ysam bo'lsa ekan. Yurtdoshlar, yordam berishlarini so'rayman Alloh.
Allah xonasi yaxshi bo'lib qaytishadi. Ko'p duosi ko'rmaydi hech bo'lmaganda duo qilma. Yo'llarni ochib qo'yibdi. Qo'shomizga ham rahmat. Hammalaringa rahmat aytaman yana bir bor. Allohdan shifo so'rayman. Ularni qatarida sizlarga ham iltimos qilaman, sizlar ham shifo so'ranglar meni bolamga. Mana shu bir nafar farzandini ahvoliga yaxshi bo'lib ketsin meni bolam. Hindiston davlatiga 333 ta dollar qilishimiz kerak ekan. Endi 333 ta dollarni o'zi osanasamas ekan. Hamma yo'g'imizni sotamiz. Xudo xolasa hamma qarindosh urug'lar, jigarlar, mahalla ko'ylar hammasi yordam beryapti. Umrlariga, rizqlariga, baxtlariga baraka bersin. Allohim yurtimiz omon bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Bizga o'xshagan shunaqa nimalarni qo'llaydiganlar Xudo xolasa Allohdan so'rayapmiz. Yaxshi niyatlar bilan yaxshi bo'lsin. Mana bu yaqinda reanimatsiyada yotib chiqqan hujjati. Bunisi jigar fibrastomdagi natijasi. Xo'p, bunda ko'rsatilyapti. 16.5% kasallanganmi yoki sog'lommi bu? Kasallangan. 16 yarim jigarning 16.5% kasallangan ekan. Xo'p. Mana bunisi qizilo'ngach varikozi, tez-tez varikozi yorilib qonab turadi. Buni tugunja bilan tugib davolab turishadi. Bunimiz reanimatsiya bo'limida yotib chiqqan hujjati. Chet elga chiqishga dokumentlar tayyor. Xo'p, qizil pasportimiz chiqdi, xorijiy pasportimiz mana. Hop, ambulator tibbiy karta. Mana. Yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar opamizni kasallik xulosalarini. Mana. Mana bu yerda aytilyapti, jigar sirrozi, virus gepatomasimi, gepatologiyasimi deyilyapti. Hop. Shifokorlarimizdan shunaqa tashxis berilgan, mana nusxasini ko'rib turibsizlar. O'zlaring. Assalomu alaykum, akalar, opalar, tog'alar. Mana meni ayam shu mazasi yo'q bo'lib qolib, kasal bo'lib qoldi. Ayamga yordam beringlar. Birdan bir yo'li Hindistonga borib operatsiya qilish ekan. Tog'amga, tog'am jigarini beryapti. Tog'amni umri uzoq bo'lsin, Allohim. Shu ayamga yordam beringlar, ozmuncha puli yetmayapti. Katta olsam albatta qaytaraman. Allohim, shu qo'llaringdan kelmasa ham duo qilib turinglar. Men ayam sog'ayib ketishini xohlayman.